Ben Nasım Holov, kanalım ya hoş gelsinler. Dostlar, hazır ki böyle ki vakıflardan hamaların haber dostlar, iyi cüda köpçüliklerin bu narsaga reaksiya bildir yapsalar. Dostlar, ben doğrusu özümde hulasamdı bugün ayet mokçumam ve bu temaga hazırca nokta koymakçumam. Çünkü bunu özge yarışı sebepleri var. Oşa to ki ekspert hulosalara çıkmaginçe hiç nasıl gapırıp aytıp yok ki tergov sırrını açışka hakkımız yok. Juda köpçülükler hazır oşa blogger jurnalistlerim keyin umuman ommavi axborotlar hazırca bu temaga menimce pauza berişse kerak dostlar. Sababı podadan oldun çang çıkarıp bo'lmaydi. Lekin men özümde xulosamda aytmoqchiman. Yani özüm körgen, bilgen, işte mesela Shuhrat bilgen narsani hammasini men ham bilaman. Yani bizler birgalikda hamma temaga yugur yugur qilib, hamma temaga işte kimden qanaqa intervyu olundu, nima bo'ldi, kelin çekti, yok ki qaynata qaynanasini, yok ki umuman o'sha tema haqida barcha pashti ma'lumotlarimiz bor. Boru bu lekin bizlarga berilayotgan ma'lumotlar. A boshqa yerga boshqacha ma'lumotlar berilayotgandir, boshqa savollarga boshqacha aytilayotgandir. Lekin men o'zimni xulosamda aytmoqchimanki, do'stlar, bu temaga именно mana shu voqealarga o'sha o'zimni xulosamda aytmoqchiman, hech kimni haqorat qilish yoki o'sha publishni sharmanda qilish niyatim yo'q. Bundan tashqari ham temalarimiz juda ham ko'p. Mana yaqinda ham bir ikkita o'limlar bo'lgan. Mana shu nimani o'zida bu temalarda olib chiqishimiz kerak, toki o'sha ekspert xulosasi chiqquncha. Lekin hozircha meni o'ylashim, meni fikrim bu yerda mana shu voqealar bo'lishiga kimdir to'g'ri gapirdi, kimdir noto'g'ri gapirdi, kimdir majburlikdan, kimdir o'sha bosimtayiga может shunaqa gaplarni gapirgandir. Do'stlar, meni o'ylashim, meni fikrim bu yerda yoshi katta insonlarda juda katta aybi bor. Ya'ni o'sha muhitdagi yoshi katta insonlarda juda ham katta aybi bor. Meni fikrim bu. Hozirda o'sha bilsalaring, o'sha efirlarimizda o'zi aytdi, o'sha qaynatasini mana shu uyda, paloncha uyda, mana shu qo'shnimizni uyida ko'p ishlar bo'ladi, ko'pchilik o'tirishadi, ko'pchilik ichadi, chakadi, tuda suda degan gaplar bo'ldi. Shunga kelib dam olishadi dedi. Mana shu ikkita yoshi katta insondi. Yoshi katta insondi hozir. Shunday yuzma yuz qo'yish kerak. Ishoninglar, hamma narsa kelib chiqadi. Barcha haqiqatlar bu ishlarga kim sababchi bo'ldi? Kim aybdor, kim aybsiz? Hamma narsa kelib chiqadi. Hozirda o'sha ikkita yoshi katta inson vaqtida yoki o'sha yillar davomida kimgadir bir birovga bo'lgan husumati, bir birovni ko'rinmasligi, bir birovga bo'lgan o'sha muomalasi yoki отношениясini orqasidan kelib chiqadigan mana bu parokandalik mana shu immini yoshi katta insonlarda juda katta aybi bor. Judayam katta aybi bor. Bu men hozir mana o'tgan kungi efirda qaynanasi bilan o'sha kelinni o'zini yuzma yuz bo'lishdi, suhbatlar bo'ldi bir birovlar bilan. Lekin bu yerda ularni suhbati, ularni bir birovga bo'lgan o'sha savol javoblari meni fikrim shu umuman keragi yo'q. Bu yerda iminni qaynata bilan o'sha qo'shnisi o'sha bolalar kelib dam oladigan joy deyishdi-ku. O'sha dachani egasi boboy. Ikkita boboyni strech qilish kerak. Ana keyin hamma narsa kelib chiqadi. Bir birovga bo'lgan husumatni bo'lgandan keyin
qanaqadir yolg'on gaplar chiqib ketadi, qanaqadir tuhmatlar ham bo'lib ketishi mumkin. Bu tuhmatlarni qilishga kimlardir sababchi bo'lishi mumkin. Endi do'stlar, to'g'risi mana bizlar bir narsani konkretni aytmayotganligimizning sababi bor. Sabab shundaki, o'zlaring bilasizlar, bir marta yolg'on gapirgan inson hiç kim garantiya bera olmaydi ikkinchi marta yolg'on gapirishiga. Bir marta qayergadir o'sha yolg'on gapirib qo'ygan bo'lsa, ikkinchi marta ham yolg'on gapiradi. Bunga ham ishonmaslik kerak, to'g'risi. Shuning uchun bu temani faqat vremenni o'sha ekspert chiqqunicha yopish kerak deb o'ylayman. Kecha mana Shuhratni o'zi ham efir qildi. Bu yerda o'zi juda ko'p blogerlar ham ko'p narsani aytib, ba'zi bir narsalarni uchini chiqarib qo'yishdi. Menimcha uje darsini bilish ham hojat bo'lmay qoldi menimcha. Lekin aytmoqchimanki, shu hozirda juda ko'pchilik o'sha narsaga e'tibori bo'lganini, mana YouTube'larga chiqib ketgandan keyin buni bunda olib qarasa, o'zi respublikadan kuzatib, ko'rib, kontrolga olishgan. Shuning uchun bizlar kimdidir so'roqqa olib turib, kimdidir razbor spor qilishga umuman haqqimiz yo'q deb bilaman. Kimdir aybdor bo'lsa, konkretni aybiga yarasha javobini oladi. Так, Nasim, seni ham kallang ishlab qoladi, gaplar chiqadi, sandan ham debdilar. Yo'q, o'zi umuman deb o'ylab qaranglar, bu yerda o'zi tema siraz yopiladi. Tema to'g'risini aytsam, davno yopilish kerak edi bu tema. Chunki mana shu ikkita yosh katta insonni yuzma-yuz qilish kerak, hamma narsa kelib chiqadi o'zi. Hozir borilyapti. Buni say palon edi, Pekin edi, mana shu uyga bo'yibotdi, mana shu yerdan kelishdi. Endi bunday logichni просто bir o'ylab ko'rsalaring, haqiqatan ham ikkita yosh katta insonni qilgan ishlari bir-biriga bo'lgan husumati mana shu darajaga kelib chiqdi. Ya'ni oilalarda mana shunday parokandaligi, mana mahalladagi bolalarni sharmanda bo'lishligi, butun bir o'sha Andijonni Andijonga bo'lakkan bu ish bo'lgandan keyin musofirdagilarda qancha achchig'i chiqdi. Bobo keldingizmi debdilar, da men shu yerdan kelganman. Shundan keyin do'stlar, sizlarga eng zo'r maslahat, просто ozroq sabr qilasizlar, xudo xohlasa. Ikki men akamiz yozibdilar, 9 yoshli qizni zo'rlab o'ldirildi deyishdi. Nega xalq tak? Nega xalq bosh ko'tarmaydi? Do'stlar, har bir narsaga bosh ko'tarish bu bilmadim sizlar qanday o'ylaysizlar? Hatto bosh ko'tarilgandan keyin u boshlarni olinishi bor. I bosh ko'tardik degani sizning uyingizdagi imi nima shu yozayotgan kommentariyani yozayotgan akamiz. Siz uyingizdagi bola chaqangiz tinchlikda yashaydi deb o'ylamang. Mana yaqinda kecha menimcha chiqdi, bitta nimadan ko'rib qoldim. YouTube'dan ko'rib qoldim, shu bir maston yigitga bir bolani aytib edim. Surxondaryolik, ana Termizdanmi bilmayman, qayerdan u bola. Hozirda ja anaqa muxolifatlikda agitatsiya qilib, rossa yuribdi. Har bir videosida prezident rasmini qo'yib har qanday narsani chiqarib yotibdi. 3 ta bola chiqibdi. Biz yoshlar unda qilamiz, biz yoshlar bunda qilamiz. O'siroqlar, kelinglar. O'sha bolalarga meni gapim. Kelinglar oldin, bir qaranglar, sharoitni qaranglar, muhitni qaranglar, ob-havoga qaranglar. Faqat chiqib gapirib, ochko yig'ib, 4 ta laykni yig'ib bir narsaga ega bo'lib bo'lmaydi. Bir narsaga, hech narsaga erisha olmaysizlar. Men qo'pol qilib aytaman, tushungan tushunib oladi. 30 yillik axlatni 5 yilga to'g'irlab bo'lmaydi. Sizlar norozi bo'lyapsizlar-da, ko'pchiliklaring oralaringda o'sha
norozichilik, ana shu negativlarni ko'paytiradigan shunaqa blogerlar, shunaqa bollar chiqqan video qilib tashlab berishadi. Sizlar keyinini o'ylanglar. Sizlar вообще не только keyinini, вообще kalani ishlatib ko'rish kerak. Ota-onang o'rusmi? Tak. Ruscha so'zlarni qo'shma debdilar. Men YouTube'ga chiqib so'z berganim yo'q hech kimga. Men faqat o'zbekcha gapiraman deb. Men o'zbekchani o'z chala bilganimdan keyin ruscha qo'shib gapiraman deb. O'sha bolalarga meni gapim shu, sizlar 6 yil, 7 yil oldin qayerda edilaring? Biz o'zimiz ham masalanda hozir chiqib qarilayapmiz, gapiryapmiz, erkinlik berilganligidan gapiryapmiz. Mana masalan Otabek Sattoriyni temasiga gapirmagan gapim qolmadi. To'g'rimi? Bu nimani dalolat beradi? Bu erkinlikdan. Erkinlik borligi uchun gapiryapmiz. Men dangalini aytaman. Mana shu, mana o'tgan kuni bir ikkita akalarimiz, yosh katta akalarimizni mana shu yerda ko'rib qoldim. Akalar shu, mana shu hozir mana mana prezidentimizni boriga shukur. Shunchalik erkinlik berilyapti, shunchalik chiqib gapiryapsizlar. Bizni bag'rimizga shamol tekdi deyapti. Hozir. Oldinchi. Mayli oldin kim qanaqa o'zlaring bilasizlar. Qanaqa bo'lganligini. Lekin meni eng oxirgi gapim 30 yillik axlatni 5 yilga to'g'irlab bo'lmaydi, kechirib qo'yasizlar. Qatiyam ancha munchasi tozalandi. Ancha munchasi. Mana rostmi yolg'onmi? Shu mana hozir ham endi yolg'onlik bu yolg'onlik yo'g'i juda ko'pchiliklarda o'sha mana hukumatlardan mana shu ishda olinib yotibdi hammasi. Keyinga qaysi birovi kasha qilayotgan bo'lsa, boboni o'zi ishdan olib tashlayapti hammasini. Joy-joyiga. Mana yaqinda eshitdim. Necha yil ishlagan bo'lsang, o'sha necha yillik davlatdan olgan oyligingni qaytarib berasan, kazzob deyilyapti. Ham ishdan olib tashlab, ham o'sha necha yil ishlagan puli bo'lsa, o'shani qaytarib berasan deb aytilyapti. Yana qanaqa haqiqat kerak? Yana qanaqa harakat kerak? Bizni o'zimiz mana shunday qayergadir bir chekka-chekkalarga bir o'siroq o'sirib qo'ysa-yu, hamma toshni tepaga otavermaysizlar-ku. Bir ikkita yosh bolalar chiqibdi-da, mana kecha ham ko'rdim. Juda achchig'im chiqdi. Juda achchig'im chiqdi. Lekin harakat qilgan qilyapti. Ishoninglar do'stlar. Любой harakat qilgan inson erishayapti. Mana o'zingizni qo'yib ko'ring, siz shuncha harakat qildingiz, bir tumanga siz masalan hokimsiz-a? Oddiy men kichkinaroq qilib aytaman. Ja, siz prezident deb aytmayman-u. Mana hokimsiz. Siz qilyapsiz, qilyapsiz, qilyapsiz. Qayergadir qaysidir bir ishchingiz yo gaschingizmi, svetchingiz chichib qo'ysa, siz birdan borib hokimni urib tashlamaysiz-ku, to'g'rimi? İki yüzlamacı debdi. Kim iki yüzlamacı? Qayerda? İskandar blogger qayerlik. İskandar blogger menimcha Tojikistonlik. Alloh kuch quvvat bersin debdilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Keyin kelganlarga. Endi bu taqdirimizga yozilgan har bitta narsani ko'raveramiz. Hech qayerga qochib qutulib bo'lmaydi. Umuman. Dot deb qochasizmi, vay deb qochasizmi? Nima bo'lsa ham. Yo, ahamiyat berish emas. Bir
hozirda mana ko'ryapman-da to'g'risi. Yevreylar, yevreylar. Yevreylarda aytildi, shu o'sha har o'sha roza payti hayit kuni o'sha janjallar bo'ladi, har yili deyilyapti. To'g'rimi? Endi qaranglar. Mana bu boshqacha men sizlarga hozir boshqacha yevreyskiy stilda aytaman-da nima bo'layotganligini. Har yili mana bu yilda endi hisoblaymiz. Bu yildan o'zi boshlanadi. Men kuzatib qarab o'tiribman. 4 yil davomida 4 yil davomida o'sha chekkaga o'tirib gapiradiganlar jim turdi. Xatiya harakat qildi odamlarda, o'zbekistonlik mana shu fuqarolarda, yoshlarda chalg'itib, agitatsiya qilishga harakat qildi. Harakat qildi, qildi, bo'lmadi. Endi iminni prezident saylovi bo'layotgan vaqti chiqib turib bizga u edi, bizga kerak emas. Palon edi, Pekin edi deb yomon ko'p gapiryapti. Men hozir danli moment to'g'risini aytaman. Iminni hozir O'zbekistonga men boshqa prezidentni tasavvur qila olmayman. Bilmadim ki, agar boshqa prezident bo'ladigan bo'lsa, bizda ahvolimizni men tasavvur qila olmayman. Hozir danli moment. Ko'chaga chiqing. Любой kishi любой gapini gapiryapti. Xohlasa baqiryapti, xohlasa chirillayapti. Emin erkin. Xohlasa ko'ylagini tugmasini bu 3 ta 4 ta yechib yuribdi. Bilmadim endi bu jingalaq qilib gapirayotgan gaplarimni qanday tushunasizlar. Lekin keyindi tasavvur qilib bo'lmaydi. Hozirgi muhit yaxshi. To'g'ri. Kasyaklar bor, to'g'ri, xatoliklar juda ham ko'p. Juda ko'p xatoliklar bor. Qayerga yo'q. Sizlar bitta yerda aytinglar. Bitta mamlakatda aytinglar, umuman xatosiz, просто красавчик yashayapti, deb. Rossiyami? Rossiyani ko'rib turibsizlar. Rossiyani ko'rib turibsizlar. Qanaqa ahvolda bo'layotganini. Temani gapirib o'tdim, xullas. Endi bu mavzuga paka pauza berib turamiz, iloj yo'q. Chunki shunday ham ko'p narsalarga o'sha ba'zi bir tashkilotlardan yoki ba'zi bir nimalardan oldiroq qadam qo'yib yuboryapmiz. Shuning uchun endi bunaqa muhitda haqiqatdan ham seriyozlashib ketgan muhitda bizga sal tarmazit qilmasak bo'lmaydi, umuman ilojimiz yo'q. Ekspert xulosasi chiqsin. Mana beri hali yuzma-yuz bo'ladigan odamlar bor. Men sizlarga bitta narsa ayta olaman. Buni oxiriga kechirim so'rab chiqadigan insonlar ko'payib qoladi. Endi ko'pam emas, lekin ko'payadi. Aniq. Oxiri meni kechiringlar. Mana shunaqa bo'lib qoldi degan efirlar, videolarni ko'rganlaringdan keyin menimcha shokka tushasizlar. U insonlarni o'zini ko'rib ham shokka tushasizlar. Aniq. Kim so'raydi debdilar. Qani edi ayta olsam. Qani edi. Ish qachon tugaydi? Xudo xohlasa, do'stlar, o'zi bugun erta tugab qolish kerak. Bugun erta tugab qolish kerak. Shuni endi agar tugagandan sirasi aytib, lekin ish tugagandan o'sha uje ekspert xulosasi chiqqandan keyin birinchi o'sha bo'lgan intervyu kanalimdan chiqadi, kutib qolinglar. Imanni o'sha kelinchak bilan bo'lgan suhbatlar, savol-javoblar bu o'zimizniki. Hech qanaqa yerda bosim yoki bir majburlab bir savolga javob olish bo'lmagan umuman. Hatto shu chin ko'ngildan kak jurnalist, bloger sifatida borib, savol-javob qilingan video kanaldan chiqadi, xudo xohlasa kutib qolasizlar.
Endi yalan rostligi haqida ham hech narsa deya olmayman do'stlar. Endi xulosa chiqsin, xudo xolasa. Endi Tojikistonlik aka-ukalarimiz ham yozishibdi. Keyin 35 ta million aholidan nahotki bitta prezident chiqmasa. Tak. Debdilar. G'iybatni bas qilaylik debdi. Mehroj Rustamovich. Menimcha hech kimni qulog'iga addenli gapirayotganim yo'q. Xohlagancha odam xohlagancha ko'ryapti, eshityapti. I boshqatdan ko'rishi mumkin. Agar men qaysidir bir insonni yoki men dushmanimga biron gapni gapirayotgan bo'lsam, u ham eshitib oladi. Bu g'iybatga kirmaydi. Tak, Andijon xalqini yomon demaymiz. 5 ta alkashni tarafini olasin. Do'stlar, ishoninglar. Biron marta, bironta alkashni yo bir narkomanni yoki bir kazzobni tarafini olib chiqqanimiz yo'q. Videoni kirib ko'ringlar, o'sha o'zini yuzida hammasini basharasiga aytganmiz. Ularni agar shu ishni qilgan bo'lsang ham, qilmagan bo'lsang ham, roza kuni, hayit kuni o'sha ichgani uchun butun ummani oldiga, butun dunyoni oldiga sharmanda bo'ldi bular. Hatto hozir sen musulmonmisan deb birontasiga borib aytsalaring, "Da musulmonman" deydi. Lekin uyalishadi aytishga. Nimaga? Chunki hayit kuni ichib qo'yishganligi uchun. Hayit kuni o'sha ichib qo'yib turib, mana rezultatiga yo bu ishni qilgan. Yoki o'sha shantajga yo tuhmatga qo'l o'tiribdi. Rezultati xullas. Ishchi kasopati. Men bularni o'ziga ham aytdim. Mana oshno og'ayni, qarindosh, urug', ko'chadagi insonlar, ishxonangdagi insonlar mahallaga, butun rayonga sharmanda bo'lib yurishibdi. Hech bo'lmasa yuziga ayta olmaydiganlar ham o'sha bir ko'rib qolsa, mana 5 ta alkashni bittasi deb o'tib ketyapti. Shuning uchun biz hech kim tarafini olayotganimiz yo'q. Biroz sabr qilib, qo'pol bo'lsa ham qisib o'tiribmiz. Tak. Nasimjon uka, Tojikistondan salom. Sankt-Peterburgdan salom debdilar. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Do'stlar, keyin yana bitta narsa, vodiyga juda ham yaqin. Mana bu Namanganga pavorotdan oldin shu yerga 7 km menimcha Tojikistonda Xo'jand degan menimcha rayoni bo'lsa kerak, shahari 7 km. Mojit o'tib qolishimiz ham mumkin. Agar yo'llar ochiq bo'lsa. Elparvarga omad deblar, Bahodir brat. Assalomu alaykum. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Shunaqa gaplar. Oxirgi gapni yana bir marta takrorlayman. Ikkita qariyani yuzma-yuz qilish kerak, hamma narsa ochiq bo'ladi. Ikkita qariyani bir-biriga bo'lgan adovati, bir-biriga bo'lgan husumatini orqasidan shuncha oila, shuncha insonlar, bloger, jurnalistlar, televideniya, oilalardagi bo'layotgan parokandalik, hamma narsa ochiq oydin bo'lib qoladi. Meni oxirgi gapim shu. Hammaga sog'lik, salomatlik, umrlaring uzoq bo'lsin, gumillab, qarsillab yuringlar faqat. Keyin do'stlar, 15-igacha Sankt-Peterburgdan Sankt-Peterburg emas, Moskva ham. Butun Rossiyaga ishlaydigan aka-ukalarimiz so'rashibdi, 15-chi chislogacha bizlarga muddat berildi, ungacha bizlar patent qilishimiz kerakmi deb. Da, patent qilib olishlaring kerak. Bo'lmasam hech qanaqa shtraf emas, prosta oladi, tupa deport qilib yuboradi, bo'ldi. Shuning uchun o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Endi
şantaj mı kendipler? Dostlar, mi işte mayıt olmayayım ben. Futbolga kızık asma kendipler. Futbolga cüda kızık aman. Salamlar şimdi işlerken omat rahmat. Kazandan salam. Ha, salamat böleyin. Moskva'ya kemaysız mı dediler. Bizim özü planımız bu arada bu yozga Moskva, Sankt Peterburg'a Şükrat'la birga, şu komandayla birga ötüp borışga niyet kigen edik. Kuda halası indi bu yıl hareket kılamız bu yozga. Ötken yozga uzu Dubai'ye borup geldik. Hatta bu aylanıp. 2 yıl degenge. Omat dileyman dediler. Kino kaçın çıkardı. Kino hem kuda halası çıkıp kolalı. Sabır kılasılar. Barsa yok real dediler. İslam. Kanday. Cevap kanday böldü. Xonobod hokimi do'stingiz edi. Xotirlab uyga kirib qo'ydingizmi debdilar. Xudo xohlasa o'tamiz do'stlar. Aka uspet qilganimiz yo'q, o'tamiz obizatelni. No, xotiralarga biz mana o'tgan kun ham bir xatmi Qur'on qilib, bir duo qilib qo'ydik qo'ldan kelguncha. Komentariy o'qimaganimga ham ancha bo'pti do'stlar. Qilich kelinchak nima bo'ldi dedilar, u haqida gapirib o'tdim. Tak, Samarqandga ham kelinglar. Xudo xohlasa boramiz. Do'stlar, hammalaringga omad tilab qolaman, efirda o'chiraman. Xudo xohlasa kechqurun yana bitta tema bor. O'sha temani menimcha ko'rishlaring kerak. I bu narsaga reaksiya ham qilishlaring kerak. Chunki hozirda ba'zi bir yerlarga o'sha YouTube'ga chiqmasa hech hal bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Ba'zi bir masalalar shu uchun biz chiqib turamiz beg'ini. Sizlar gumillab tursalaring bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Sog'ingizga salomat bo'linglar. Xudo xohlasa gaplashamiz, ha. Rahmat.